Siz uyingizni remont qilyapsiz, sizga срочно eshik mahsuloti kerak. Mana maska, bozorlarni, do'konlarni aralashtirmagan holda birinchi qo'ldan eshik mahsulot topib qo'ydim. Bu eshiklarni Rossiyadan o'zligi olib kelib, o'zligi O'zbekistonga butun do'konlarga tarqatadi. Siz ham bulardan eshik mahsulot xarid qilsangiz bo'ladi. Pastda nomerini yozib qoldiraman. O'sha nomer aloqaga chiqib, nomer orqali eshiklarni xarid qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda bularda 10 xil model bor. Eng yaxshi ketayotgan mollardan bittasi, mana ham ko'rishingiz mumkin, tovarni, xo'p, oynali, mana tilla kraska yurg'izilgani, bilasizlar, hozirgi kunda bizda moda bor. Xohlasangiz oynasiz ham bor. Mana kattalari ham bor, hammasi standart eshik bo'ladi. Xohlasangiz oppog'i ham bor. Sizga qanaqasi kerak? Pastda nomerga aloqaga chiqasiz, xarid qilasiz. Biz hozir kichkinagina sklat turibmiz. Yonida ham sklat bor, undan tashqari yana katta sklat bor. Объем umuman qizig'i, birinchi qo'ldan срочно eshik xarid qilsangiz bo'ladi. Agar siz O'zbekistonda qanaqadir do'koningiz bo'lsa, do'koningizga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Do'konga dilerskiy narxda olasiz. Agar uyingizga bo'lsa, 5-10 dollar qimmat olasiz. Men sizga stort taklif beraman. Срочно telefon qilib, foydalanadigan joy, nomerlik telefon qilib, ishingizni срочно bitirib oling. Bunaqa takliflarni uncha-muncha sizga ko'rsatib turmaydi.